Xudoga shukur, nevara qizlarim bir-biridan chiroyli, bir-biridan aqlli. Ha, unda o'zlarini ham bir ko'raylikchi, chaqir. Hop. Salimaxon! Voy, Salimaxon! Labbay, buvijon. Choy olib kel. Xo'p, bo'ladi. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Ha, bu qizing nechinchi klassni bitirdi? Ha, buni bu yil institutni tamomladi. Qiz emas bu. Misoli gulg'uncha. Boshqasini chaqir. Voy, sizga yoqmadimi? Ha, boshqasini chaqir deyapti-yu. Chaqiring. Naziza! Ha, Naziza! Ha, choy olib kel. Choy, choy, namuncha ko'p choy ichadi bular. Eh, menga qara, ularga choy itib bermadingmi? Olib bordim, yoqmadi shekilli. A, yoqmaydi, kirinlar shirinlatib suv itib berganingdan keyin. Uzr, esimdan chiqib qolibdi-da, shunga yoqmadi shekilli. Sakkizni zo'r olib keldi. Qo'lidan telefon qo'liga tushmaydi. Shu bilan o'qimayman deb turib oldi-da. Shu nevara qizingni o'zim kelin qilaman. Bu yog'iga o'qishni tashvishini qilmay qo'ya qol. Meni maktabimda o'qiydi. Eh, uylaring ganim filtr suvlardan bormi? Yo'q, nima u? Voy, o'zi aytib o'tirman filtr suv deb. A, xotin, завтрак ka qo'shib yeysiz.